Kelin şef, nima xizmat? Telefon aldım brat. Bu iPhone 13 Pro Max. Telefonu farqiga boraman. Burunga nima qildi? Tunov kun shoir keldi. Tutuning chiqsin, bexosiyat. Bemaza, beqofiya. İşimiz nozik joyda. Nomi ulug' har holda. Sullobingdan o'rgildim. Bilamiz qayerda ishlaysiz. Bizdan nima istaysiz? Mana ekran yorilgan. Chetlari ham qirilgan. O'tgan kun olgandim. Shunaqasi ham bo'ladimi? Boyga jin uradimi? Endi boshqa olasiz. Boshqa olsam ham foydasiz. 5 ta oldim bir oyda. Sini uradi, befoyda. Mana bu 6-chisi. Qanday sindi, aytingchi? Jiguli olaman zato. Shoir so'ng daf bo'lib ketdi. Telefonga dars ketdi. Ahvolingiz chatoq aka. iPhone singani jalka. Telefon hammani muammosi. Brana Skins davosi. Brana Skins nima u? Yangi texnologiya bu. Telefoningizni asraydi. Brana jilet kiygan askarday. Old, orqa, ikki yoni, hamma old tomoni to'liq himoyaga olinadi. Chihol qo'ysam ham bo'ladi. Endi chiholni unuting. Chihol emas, telefon tuting. Telefon telefonga o'xshasin-da. Chihol nima? Qalin po'stinda. Brana Skins sezilmaydi ham telefoningizning ustida. His qiling qulaylikni. O'rnatib beraylikmi? Telefoningiz yayraydi. Kilyonkang nimaga yaraydi? Kilyonka emas bu, Brana Skins brat. 4 ta sloydan iborat. Birinchi qatlam qayta tiklanuvchi, ikkinchi qatlam zarbani qaytaruvchi, uchinchisi poliuretanovaya osnova, to'rtinchisi optik yelim. Amerika mahsuloti. Telefon emas faqat, planshet, notebook, qo'l soat. Istalgan texnika, istalgan vaqt 360 gradus o'raladi. Glansovi, matovi va texnikangiz gotovi, bronirovanni tankka aylanadi. Narxi qanaqa bo'ladi? Namuncha arzon garov. Bizda raqobat halol. 6 ta mamlakatda, filialimiz 150 ta. O'zbekistonda 1 ta. Raqobatchilar yo'qmi? Raqobatchilar bisyor. Biz doim xalqqa dastyor. Mahsulotimiz bozorni eng oldi. Xalq rozi bo'lsa bo'ldi. Maqtama, o'zingni o'zing. Keling sinaymiz sirasi. Tayyormisiz sinovga? Tirs etsa, telefon sovg'a. Zashitnik jo baqvat-ku. Aka, Brana Skins bu. Bronirovanni korpus. Telefoningizga qo'riqchi. Men ham sinab ko'raychi. Ole, oppa. Bo'ldi, iPhone ketdi. Odam bo'lmaydi endi. Zashitnik bunda edi. Yangisini olaman. Olaman-u, kelaman. Ketdimi, ana ulagan? Pul topib aql topmagan. Aka, vaziyat og'ir. O'g'lim, telefonni otmagan. Bitta Brana Skins qo'yaylik. Biz ham bir maza qilaylik. Qalam haq olganman. Xavotir olmang, pul bor. Brana Skins mudofangizga tayyor.